Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem azizler, köpçülük biz Kur'an'ı özümüz müstakil örgensek boladı mı? Kitaptan örgensek boladı mı? Ya ki içtimai tarmaklarda hazır köp terkip gitti. Telegram orkali, ya ki YouTube orkali ve hakaza. Yani şu nesillerden örgensek boladı mı özümüz? Oxu gitsek degen savolni berishadi. Albatta bu Telegram kanalidagi o'sha Qur'on ta'limini o'rgatuvchi ustozlarning darslari yoki YouTube'dagi darsliklar va hokazo darsliklar bu yordam sifatida o'tiladigan narsalar. Ammo lekin jonli ravishda bir ustozning oldiga borib, har bir harfni o'zi mahrajidan chiqarib ustozdan o'rganmaguncha men Qur'onni o'qishni bilaman, men o'rganganman, mana o'qib bera olaman deyishlik mumkin emas. Chunki o'qib bo'lmaydi, o'qiy olmaydi. Agar o'qigan bo'lsa ham, demak, noto'g'ri o'qiydi, xato o'qiydi, albatta kamchiligi bo'ladi. Chunki ustoz oldida turib, harfni mana bundoq chiqarasan, mana bundoq qilasan deb o'rgatadi. Har bir harfning o'zini mahraji bor. Qur'oni Karimda 28 ta harf bo'lsa, har bir harfning o'zini chiqadigan joyi bor, o'rni bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga Jabroil alayhi salom kelib, Qur'onning oyatlarini o'qib o'rgatardilar, ta'lim berardilar. Rasul akram alayhi salatu vasallam habibimiz har Ramazon oyida Qur'onni to boshidan oxirgacha Jabroil alayhi salomga o'qib topshirganlar. Ana vafotlari yilida esa 2 marta o'qib berganliklari haqida rivoyatlarda keltiriladi. Demak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga Jabroil alayhissalom Alloh taolo tomonidan kelib Qur'onni o'qishlikni o'rgatgan bo'lsalar, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobiy kiromlarga Qur'onni ta'lim berganlar, o'qishni o'rgatganlar. Har bir, demak, harfning chiqadigan o'rni bor, joyi bor, mahraji bor. Ana o'shalarni qo'ldan kelgancha ustoz o'zidan ustozdan o'rgangan edik, shogirdlarga o'rgatib, demak, ta'lim berishligi kerak. Endi ijtimoiy tarmoqlardan o'rgansa bo'lmaydimi bo'lmasam, unda biz uzoqdamiz, bizga ta'lim beradigan odam yo'q, unda nima qilamiz deydigan savollar bo'ladigan bo'lsa, jonli ravishda ustoz sizning har bir talaffuzingizni chiqarishligingizni video orqali bo'lsa ham ko'rib va o'rganib, eshitib, mana bundoq qilasan deb o'rgatsa ham bo'ladi. Ammo lekin ilm shunaqa narsaki, bu aqldan aqlga o'tib qoladigan narsa emas, balki bu qalbdan qalbga o'tadigan narsa. Ilm olishlik uchun 3 narsa kerak bo'ladi, dedi Hazrati Ali radhiyallohu anhu. Birinchisi, otaning o'sha farzandini agar o'tmoqchi bo'lsa, otaning mablag'i, ya'ni farzandni ta'lim olishligi uchun unga ketadigan xarajatlar. Biror bir o'quv markaziga kirsa ham unga to'lovi bor. Yo'inki o'qishni o'rgatadigan ustozni, misol uchun, ta'minotini qilib, o'sha shogird chiqarishlik uchun sharoit yaratib berishlik. Misol uchun, avvallari otalar o'zlarini farzandlarini shogirdlariga berarkan, dunyoviy tashvishni siz o'ylamang. Hamma qiladigan ishlaringizni biz qilib beramiz. O'tiningizni biz yig'ib beramiz. Molingizga, qo'yingizga hashakni biz jamlab beramiz. Siz faqat shu farzandlarimizga dars bersangiz bo'ldi, deb ustozni mashaqqatlarini, dunyoviy ehtiyojlarini qondirib, ana o'sha ustozni dunyoviy narsa bilan mashg'ul qilmasdan, faqat ilm bilan mashg'ul qilib, bolalarini savodini chiqarishlik uchun otalar shunaqa mehnat qilganlar. Va bir ota-bobolarimizning gapi bor. Farzandlarini olib bersa, yetti suzga suyagi bizga degan. Bu degani, shu farzandimni qandoq bo'lsa ham chiroyli tarbiyalab bersangiz bo'ldi, o'zingizga o'xshaydigan bir ahli ilm qilib bersangiz bo'ldi degan ma'noda, har qanday mashaqqatiga, qiyinchiligiga biz rozimiz, chidaymiz degan ma'noda olib berilgan. Bu nima ma'no bor desa, o'sha ustozga hurmat bu, ehtirom. Misol uchun, ba'zida maktab o'quvchilarini ustozi qattiqroq koyisa, ota-onasi yugurib keladiki, siz nimaga meni bolamga qattiq gapirdingiz? Nega qo'pol gapirdingiz? Nima haqingiz bor? Ustoz bo'lgandan keyin
bolasiga tarbiya berishlik, ya'ni shogirdiga tarbiya berishlik asnosida qanday qo'pollik qiladi, qanday muomala qiladi, demak, o'zi biladi. Ustoz qanday muomala qilsa ham, ana o'sha shogirdiga ta'lim bersa bo'ldi. Endi bu bilan har kuni qo'pol muomala qilsin deyilmaydi. Chiroyli muomala qilish kerak. Chiroyli tushunadigan odam bor, tushunmaydigan odam bor. O'shaning tabiatiga qarab, demak, ustoz o'zini shogirdiga ta'lim beradi. Ana ustozni demak, xizmatini qilishlik uchun, demak, uni mablag' bilan ta'minlashlik uchun albatta mablag' kerak. Ikkinchisi dedilar, ana o'sha shogirdning o'zini ilmga bo'lgan muhabbati bo'lish kerak. Agar ilmga bo'lgan muhabbat bo'lmasa ham, uning olim bo'lib yetishligi mushkul ish. Har kuni tepasida hay kitobingni o'qi, hay qara, nimaga o'qimayapsan deb surishtir turish u ortiqcha narsa bo'lib qoladi. Agar talibi ilmning o'zi muhabbat qilib, doim qo'liga kitobni olib, shu bilan tirishib o'qiyversa, Alloh taolo qalbiga shu ilmga bo'lgan muhabbatni sop qo'ysa, ana o'shandan olim chiqadi. O'shanga, demak, otalar ilmga muhabbatni uyg'otishlik kerak. Bolam, sen kitob o'qisang, ilm olsang, ha, mana bundoq ta'lim olsang, katta bir olim bo'lib yetishasan. Olimlar esa payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning merosxo'rlari bo'ladi. Payg'ambar alayhissalom hadis shariflarida al-ulama va rasatul anbiya, ya'ni olimlar payg'ambarlarning merosxo'rlaridir deb mana shu payg'ambar alayhissalom hadislarini keltirib tushuntirib, eng yaxshi inson kim deganlar payg'ambar alayhissalom? Xoyrukum man ta'allama al-Qur'ona va 'allamahu. Sizlarning ishlaringizda eng yaxshilaringiz o'zi Qur'onni o'rganib boshqalarga ham o'rgatganingizdir deganlar. O'zi Qur'onni o'rganadi, boshqalarga o'rgatadi. Odamlarning ichida eng yaxshisi. Ana o'sha eng yaxshi inson bo'lishing kerak deb unga, demak, o'rgatishlik kerak. Ko'p ulamolarni qarasak, mana shu katta-katta ulamolar, olimlarni dunyo tashvishlaridan xoli qilib otasi uni ta'minotini qilgan, yoki akasi ta'minotini qilgan, yoki onasi ta'minotini qilib qo'yganu, haligi bolaga dunyoviy hech bir narsani o'ylamasdan, balki faqat ilm bilan mashg'ul bo'lgin deb sharoitni yaratib berib qo'yganligi uchun katta-katta olimlar dunyoga kelgan. Butun dunyo tanigan olim ulamolarni ana o'shandoq bir ta'minotini qiladigan odami xomiyisi bo'lgan. Hozirgi boy odamlar bir shogird, ya'ni bir odamni topib, bir yigitni topib, qobiliyatli yigitni topib, sen o'qigin, men ta'minotingni qilaman deb haligini o'qitib, institutga olib kirib, undan keyin yoqda ham ta'minotini qilib, agar nimaiki kiyim kechak kerak bo'ladigan bo'lsa, oziq-ovqat kerak bo'ladigan bo'lsa, yoki to'lovlari, kontrakt puli kerak bo'lsa, ana o'shalarning hammasini berib, haligi o'qish sharoitini yaratib berib, bir olimni chiqarsa, o'sha boy odam, o'sha saxovatli odam, ana o'sha himmati bor odam shu bitta bolani tayyorlagani uchun shu yigit katta olim bo'lib yetishib kitob yozsa ham, qancha odamlarga va'z nasihat qilsa ham, dinni, shariatni, hukmlarini yetkazsa ham, har bittasidan savob o'sha sahih boyga yetaveradi. Ana o'shanday ahli ilmni xizmatini qilganligi uchun Alloh taolo uning zurriyotidan ham olimlar chiqarib qo'yishligini va'da qiladi. Olimlar chiqishligi uchun, ilm ahlidan farzandingiz bo'lishi uchun siz ham ilm ahliga xizmat qilishingiz kerak. Ulamolarning xizmatini qilgan odamni, demak, zurriyotidan Alloh taolo olim chiqarib qo'yadi. Ana, demak, ikkinchisi o'sha talibi ilmning o'zini ilmga bo'lgan muhabbati bo'lishligi kerak. Uchinchisi esa ustozning o'sha shogirdiga bo'lgan muhabbat. Ya'ni agar ustoz o'zining shogirdini yaxshi ko'rib o'qitar ekan, unga ta'lim berar ekan, o'sha qalbidagi nur payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga Jabroil alayhissalomdan kelgan ana o'sha ilm hikmat, payg'ambar alayhissalomdan sahobalarga, sahobalardan tobi'inlarga, tobi'inlardan tabi'a tobi'inlarga, mana shundoq hozirgi davrgacha kelayotgan shu ilmning, hikmatning nuri qalbdan qalbga o'tadi. Ana o'shandan keyin o'sha muhabbat orqali ustozning shogirdiga bo'lgan, demak, yaxshi ko'rishligi, ixlos bilan unga bergan darsi sababidan, demak, unga, demak, ilm yuqadi. Bir olim bor ekanlar, nima qilar ekanlar? O'sha olim odam shogird chiqarar ekan, shogirdlariga ilm yuqsin deb o'zi asli ehtiyoji yo'q. Qo'llarini uqalagin yoki oyog'imni uqalagin yoki yelkamni uqalagin deb bir xizmatni buyurib qo'yar ekan. Nega? Ana o'sha
hizmetini kılgenliği sebebeden ilim yuksun degen narsani demek oylarken ustoz o'sha farzandiga shu narsani yuqishligini ya'ni o'sha shogirdiga ilm yuqsin deb atayin shu ishni qilar ekanlar. Bu ham bir tadbirki ustozni nimaga shogirdiga bo'lgan muhabbat oshishligi uchun. Harun ar-Rashid Amin va Ma'mun degan o'g'illarini ustozga berganlar. Ustoz dars berar ekanlar, ta'lim berar ekanlar har xil yo'llar bilan ilm o'rgatar ekanlar. Bir kun Harun ar-Rashid farzandlarini bir xabar olgani kelsalar, xalifaning, ya'ni butun mu'min musulmonlarning boshlig'i, hozirgi paytdagi podshoh deymiz, podshosi kelsa podshoning o'g'li, ya'ni shahzodada go'yo. O'sha ustozni oyoq yuvayotsalar suv quyib turgan ekanlar. Harun ar-Rashid nihoyatda g'azablanibdilar. Jahllari chiqibdi. Shunda ustozga qarab, "Ey ustoz, men bunga ham ilm ham ta'lim bering, ham odobni o'rgating" desam, "Nega bunga odob o'rgatmayapsiz? U bir qo'li bilan suv quysin oyog'ingizga, ikkinchi qo'li bilan o'sha oyog'ingizni shiqalab yuvsin. Faqat suv quydirib qo'ymang, shiqalatib ham yudiring. Qo'li bilan yuvib bersin" deb o'sha ustozlariga shunaqa dashnom bergan ekanlar. Muhtaram azizlar, bizlarda nega meni bolamga undoq qilasan, nega meni bolamga qo'pol gapirasan deyishlik bilan bolamizni ilmga bo'lgan, ustozga bo'lgan muhabbatini olib tashlab, ilmga bo'lgan narsa, demak unga yuqmasligi sabab bo'lib qolamiz. O'shanday qilmaslik kerak. Ota-ona aql idrokini ishlatishlik kerak. Farzandlarini olim bo'lishligi uchun ustozni hurmat qilishlikni o'rgatishlik kerak. Ustozingni hurmat qilsang, duosini olsang, nazaridan o'tsang, shunda senga ilm yuqadi. Ustozni nihoyatda qattiq hurmat qiling. Oldida behurmatlik qilmagin, odobsizlik qilmagin deb mana shunaqangi ta'lim berib jo'natishlik kerak. Ana o'shanda haligi boriga ilm yuqadi. Biz ham demak Qur'onni o'qishlik uchun albatta ustozning oldiga borishimiz, harflarni og'izma-og'iz o'rganishligimiz demak shart bo'lar ekan. Boshqa ilmlarni o'rganish mumkindir. Ustozsiz boshqa bir narsalarni harakat qilsa chiqar, lekin Qur'onni esa albatta ustoz orqali o'rganishlik kerak. Hali aytganimizdek, ilm yuqishligi uchun 3 narsa: otaning mablag'i, o'sha bolaning o'zining ilmga bo'lgan muhabbati va ustozning shogirdiga bo'lgan muhabbati. Ana o'sha 3 narsa jam bo'lsa, katta bir olim bo'lib yetishligiga demak sababchi bo'lamiz. Alloh subhanahu va taolo mana shu bizning olayotgan ilmlarimizni va o'rganishligimiz kerak bo'lgan ilmlarni oson bo'lishligini va o'rganib dunyo oxiratimizga manfaati tegishligini Alloh nasib qilsin. Ba'zilarda odob bo'lmaydi. Axloqi buzuq bo'ladi. Qancha ilm olsa ham o'sha axloqsizligi sababidan unga ilm yuqmaydi. Yoki ilm olgan bilan uning manfaati bo'lmaydi. Ana o'shaning uchun bizlar Alloh taolodan manfaatli ilm so'rashligimiz kerak. Qanaqa ilm desa, manfaatli ilm shundayki, haligi odam o'sha ilmni egallagandan keyin shunga amal qiladi. Odamlar ko'zida mani olim desin deb o'qimaydi, balki haqiqiy Alloh uchun o'qiganligi sababidan Alloh taolo shu ilmga amal qiladigan qilib qo'yadi. Ana o'shandoq ilmiga amal qiladigan olimlardan bo'lishligimizni bizlar, farzandlarimiz, shogirdlarimizga Alloh taolo o'zi nasib etgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.